Yoshlik o'tdi oddiygina ko'chalarda, katta orzular yashar edi yuragimda. Cho'ntagim bo'sh, lekin ko'nglim to'la umid. Bir kun albatta bo'laman, dardim qat'iy. Ba'zan non topish ham qiyin bo'lgan kunlar, ko'p eshiklar yopildi, qolmadi yo'llar. Kimdir kuldi, sendan hech narsa chiqmaydi dedilar, ammo ichim taslim bo'lmadi. Hayot meni har kuni sinab ko'rardi, yiqilsam ham yana u yoqqa turgizardi. Og'riqlar dars berdi, ko'z yoshlar saboq. Shu sabab bugun ham yo'limdan qaytmayman. Bu hayotiy sayfam, har satrida dard va umid yashaydi. Yoshlikdagi qiyinchiliklar sindirmadi, aksincha meni yanada kuchli qildi. Bugun kulaman, kechagi ko'z yoshlarim ortda qoldi. Har bir yiqilish meni o'rgatdi, taslim bo'lmaslikni hayotning o'zi o'rgatdi. Har satrida dard va umid yashaydi. Yoshlikdagi qiyinchiliklar sindirmadi, aksincha meni yanada kuchli qildi. Bugun kulaman, kechagi ko'z yoshlarim ortda ko'rdi. Har bir yiqilish meni o'rgatdi, taslim bo'lmaslikni hayotning o'zi o'rgatdi. Do'st deb yurganlar yo'lda tashlab ketdi, manfaat tugashi bilan yuzini burdi. Shunda bildim kim haqiqiy inson ekan. Og'ir kunlarda yoningda qolgan do'stligim. Mehnatdan qo'rqmadim, ter to'kdim har kuni. Kelajak uchun qurbon qildim yoshligimni. Hech kim bermadi tayyor baxtni qo'limga. Har qadami yozildi o'z mehnatim bilan. Bugun ortga qarab ko'rsam faxrlanaman. Kechagi bo'laga ishimdan rahmat aytaman. Taslim bo'lmagani uchun shu yerdaman. Orzularim sari hanuz yurib bormoqdaman. Boylik keladi, shon shuhrat xunotadi, lekin xarakter faqat qiyinchilikda yaraladi. Bu hayotiy sayfam, yuragim bilan yozilgan hikoya. Har bir og'riq meni chiniqtirdi, har bir sinov meni ulg'aytirdi. Agar bugun qiynalayotgan bo'lsang, hech qachon umidingni yo'qotma. Tun qanchalik qorong'i bo'lmasin, tong albatta o'tar. Mening hayotim mukammal emas, lekin u haqiqiy. Har bir chandiq bir g'alabaning izidir.